Hammaga assalomu alaykum qadrdonlar, obunachilarimiz, kanalimiz mehmonlari. Sizlar bilan yana bir bor ko'rishtirganimdan juda ham xursandman. Bugun bayram, hayit ayyomi, barcha musulmonlarga muborak bo'lishini intilab qolaman. Do'stlar, bugungi video roligimiz vodiyda sotilayotgan avtomashinalardan tayyorlangan. Xudo xolasa sizlarga yoqadigan qiziq video bo'lgan. Keyingi video roliklar qaysi avtomashinalarga asoslangan bo'lishini kommentariyalarda yozib qoldirsangiz, imkon qadar ular ko'rib chiqib videoni tayyorlashga harakat qilamiz. Qani endi video rolikni boshlaymiz. Qadrdonlar, mana bir boshdan boshlaydigan bo'lsak, birinchi avtomashinamiz Chevrolet Lacetti avtomashinasi. Pozitsiya bo'yicha 2012-yilda ishlab chiqarilgan, gaz ustanovka qilingan avtomashinaga. U bosib o'tgan masofasi 185 000 kilometr yurgan ekan, 4 ta yangi baloni bor deyilyapti. Holati zo'r. Holati zo'r degan izoh berilyapti. Avtomashina ko'rinishi ham chiroyli, gazonlar tashalgan, oyoq taylariga torpeda zashitniklari bor. 3-chi payda saka diskalar qo'yilgan ekan. Avtomashinaga ancha-muncha qarab berilgan ekan. Ekrandagi nomerlarga bog'lanib behijolat ko'rishlar ham mumkin. Avtomashina Qo'qonda turibdi. Narxi 7200 dollar ekranda chiqdi. Yana bir qator aytib o'tishga joiz deb topdim. Xo'p, keyingi avtomashinamiz ham Lacetti avtomashinasi. Bunisi endi ikkinchi pozitsiya. Lacetti rosa hadavoy pozitsiyasi, ikkinchi pozitsiya. Avtomashina Farg'onada turibdi. 1.8 motor, xo'p, gaz ustanovka qilingan avtomashinaga 160 000 kilometr yurgan ekan, saka diskalar qo'yib berilgan, ko'rib turganlaringizda. Saka diski ham allam balosidan. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 8 000 dollar narx so'ralyapti. Ya'ni kamaketdagini bog'langanda bir ko'raverasizlar. Oldi o'ng qanot kirasiga udari yo'q, realni oladiganlar til qilinglar deyapti. Udari yo'q ekan, usta bo'lsa tanish bilish, ko'rsatib olishlaring mumkin. Akalar, davom etishda davom etamiz. Mana xo'p, navbatdagi avtomashinamiz Chevrolet Cobalt avtomashinasi. Ochig'ini aytsam, nihoyatda yoqdi o'zimga. İkinci pozitsiya Euro 2018-yilda ishlab chiqarilgan. Mana orqasi yana Mers faralar qo'yib berilgan 222 2018-yil 51 000 yurgan. Probegi ham ja aylanib olmagan mashinani. Mashina holati yaxshi, yomon emas. Endi bitta aybi shu yili bo'lib qolyapti, 2018. Yiliga ko'z yumaman deganlar minsa bo'laveradi. Atay informatsiya bo'yicha aytib o'tishim mumkin, Chevrolet Cobalt materiali Atsenkovya materialdan ishlab chiqariladi. Zanglamas metaldan ishlab chiqariladi. Ma'lumot o'rnida. Xo'p, buni narxiga keladigan bo'lsa, narxi ekranda chiqib ulgurdi. 9 000 dollar avtomashina Anjon viloyatida turibdi. Bog'lanib sotib olishni ham mumkin, bozorlangani bo'lsa. Keyingisi ana Chevrolet Cobalt ikkinchi pozitsiya Asiya varianti endi bu. Rangi mokriy asfalt, yili 2019. 2019-yilda ishlab chiqarilgan. 50 000 kilometr yurgan, xuddi bundan oldingi bilan bir xil. Pozitsiya bo'yicha farqi bor. U Euro edi, bunisi ikkinchi pozitsiya Asiya varianti. Magnitofonlar qo'yilgan, pioner magnitofon ko'rib turganlaringizda. Xo'p, avtomashina bu ham Anjon viloyatida. Narxiga keladigan bo'lsak, narx 9 000 dollar baho aytilyapti. Metan ustanovka qilingan avtomashina holati yaxshi holatda, rasmdan ham ko'rinib turibdi. Nihoyatda chiroyli avtomashina. Keyingi avtomashinamiz Lacetti ishqibozlari uchun bugungi video roligimiz bo'ldi desam xato qilmagan bo'laman. Shu 3-chimi Lacetti avtomashinamiz. Pozitsiya bo'yicha 2012-yilda ishlab chiqarilgan. 155 000 kilometr yurgan ekan. Lyuk qo'yilgan ekan avtomashinaga. Pozitsiya 2, lyuk qo'yilgan deb yozib berilibdi. Avtomashina Namangan viloyatida turibdi. 40 nomer berilyapti, lekin ma'lumotda Namangan ko'rsatilyapti ekan. Egalar bilan bog'lanib ko'rishlar mumkin. Narxiga keladigan bo'lsa, 8600 dollar. Narxi yomon emas. Avtomashina istarali, chiroyli avtomashina. Egalar bilan bog'lanib, kamiketdagini kelishlar mumkin. Xo'p, undan keyingi avtomashinamiz Matiz Best avtomashinasi. Matiz Best 2012-yilda ishlab chiqarilgan, 270 000 kilometr yurgan ekan.
Bu Farg'ona viloyatida turibdi avtomashina. Qaysi tuman, qaysi shahar to'shni yozilmagan. Farg'ona viloyati yozilgan ekan. Hop, yurganini aytdim. 270 ming, 4 ming dollar narx so'ralyapti. Kami ketdi ayini. Bog'lanib egalari bilan ko'rishlayim mumkin. Xudo xolasa kamini qilib berishadi. Karantinda hech kim savdo qilgan yo'q. Mashina turishlari ham jamjit. Bemalol bog'lanaverasizlar. Biz esa davom etamiz navbatdagi avtomashinamiz. Spark avtomashinasi 2-pozitsiya 2013-yilda ishlab chiqarilgan. O'sha Toshkent motori ilk chiqqan vaqtlari. Xo'p, gaz o'rnatilgan avtomashinaga. Avtomashina Namangan shahrida 231 ming km masofa bosib o'tgan ekan. Mashina holati yaxshi, kraska u yer bu yerida bor, ichiga o'tmagan. Real klientga kelishtirib beramiz, variantga yo'q, faqat naqdga sotamiz. Bekorchilar bezovta qilmanglar deb yozib kelgan ekan izohlarda. Xo'p, avtomashinaning narxi 5200 dollar. Kelishtirib beramiz deyilyapti. Xudo xolasa 5 tipasida berishlari mumkin. Akana mana davom etishda davom etamiz. Navbatdagisi ham Spark avtomashinasi. Salatov svetda 2013-yilda ishlab chiqarilgan bunisi. 190 ming km masofa bosib o'tgan ekan. Narxi ancha arzon bu avtomashinani. Birinchi paytda metan gaz qo'yilgan, 15 balonlar qo'yilgan ekan avtomashinaga. Chexol poli qilingan, rasxodlari yo'q deyilyapti. Narxi 4500 dollar narx so'ralyapti ekan. Xudo xolasa kelishamiz deyilgan. Kamini qilib berishadi. Bizda endi narx rang ancha narxga ahamiyat qiladi. Shuning uchun Salatvi Sparkni ham bir ko'rishni ham mumkin. Spark minaman degan odamlar Matizdan ko'ra ko'rdinglar bundan oldin yani Matiz avtomashinamiz 4000 baho aytilyapti. Bu baribir Spark. Avtomashina 3 tumanida ekan, 3 tumanida. Bog'lanib ko'rishni ham mumkin egalari bilan. Keyingi avtomashinamiz Labo avtomashinasi 2016-yilda ishlab chiqarilgan yangi avtomashina. 92 ming km yurgan. Endi bu Labolarga yangi deyiladi. 92 ming yurish. Xo'p, holati yaxshi. Nimalarini, bortlarini o'zlaring ko'rib turasizlar, o'sha qattiq nimali, tentli biz. Narxiga keladigan bo'lsa, narxi 7800 dollar narx so'ralyapti avtomashina Qo'qon shahrida. Egalari bilan bog'lanib, to'liq ma'lumotlarini olib, xaridda amalga oshirishlar mumkin akalar. Biz esa davom etishda davom etamiz albatta. Undan keyingi avtomashinamiz Nexia 2 avtomashinasi. Nexia 2 DONS 2015-yilda ishlab chiqarilgan 1.6 motorli ekan. Gaz ustanovka qilingan, 90 ming km yurgan ekan. Navorotlari ham bor. Ancha-muncha rul qo'yilgan ekan, magnitofon qo'yilgan. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, 6500 dollar narx aytilyapti ekan. Kursni hisobga oladigan bo'lsak, bu narx yomon narx va sendali Nexia 2 6500 dollarmi deyishlaring mumkinu, lekin mashina holati xudo xolasa javob beradi shu narxga. Men reklama qilishmas. Bor misollar, o'zimga ma'qul kelgan avtomashinalarni olganman imkon qadar. Bundan keyingi avtomashinamiz ham 2014-yilda ishlab chiqarilgan, no yurgani hozirroq bunisini. Sons motorda, ekonom motor, gaz ustanovka qilinmagan ekan buni. 37 ming km masofa bosib o'tgan, xudo xolasa to'liq ma'lumotlarni egalaridan olasizlar. Endi xudo xolasa haloldir yurgani. Kraskasi toza ekan, metan ustanovka qilinmagan aytib o'tdim, 37 ming yurgan. Narxiga keladigan bo'lsak, 6000 dollar narx so'ralyapti. 6000 dollar narx so'ralyapti. Demak, kamini qilib berishadi xudo xolasa. Avtomashina Namangan viloyatida ekan, Namangan shahar berilyapti. Namanganlik obunachilarimiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol bog'lanib, xaridni amalga oshirishlar mumkin. Nexia 2 so'raganlarga hamma tomoni xudo xolasa javob beradi avtomashinani. Rangi oq, yurgani oz. Bugungi videoyimiz shulardan iborat edi azizlar. Keyingi video ro'yilada ko'rishguncha deb qolaman. Azizlar, video haqidagi fikr va mulohazalaringizni kommentariyalarda albatta qoldirasizlar degan umidda ko'rishguncha deyman.